Shanghai hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar oliy ta'lim muassasalari rektorlarining birinchi forumi bo'lib o'tdi. Tadbir O'zbekiston davlat konservatoriyasining 85 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan. Xorijiy davlatlardan tashrif buyurgan 12 nafar mehmon birma-bir kutib olindi. Biz ushbu uchrashuvdan juda yaxshi natijani kutyapmiz. Ammo tashrifimizning asosiy sababi 85 yillik yubiley. Biz O'zbekiston davlat konservatoriyasi va bugun forumda qatnashayotgan boshqa musiqiy oliy ta'lim muassasalari bilan juda kerakli hamda foydali hamkorlikka tayyormiz. Anjumaga kelgan vakillar ishtirokida xalqaro tajriba almashish ham hamkorlik masalalari muhokama qilindi. So'nggi vaqtlarda madaniyat vakillari e'tibordan, siyosiy dastaklardan esankirab qolyapti, deya so'z boshlagan vazir sohaning rivojlanib borayotganini ta'kidladi. Madaniyat ahli oxirgi paytlarda e'tiborlardan, umuman munosabatlardan, siyosiy dastaklardan to'g'risi esankirab qolyapmiz, deyish ham mubolag'a bo'lmaydi. Oxirgi yillarda umuman boshqa sohalar kabi madaniyat sohasi ham ildam qadamlar tashab, yangi islohotlarni boshidan kechiryapti deb ayta olamiz. Forum doirasida Toshkent deklaratsiyasi ham imzolandi.